Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p hollarda ko'z ostidagi ko'karish yoki dog'lar asabiylashish va stressdan paydo bo'lar ekan. Bunday paytlarda terida toksinlarni chiqarib yuborish jarayoni susayib, u yetarlicha kislorod va namlik bilan ta'minlanmasligi mumkin. Ko'z atrofiga erta ajin tushishining sababi esa yuzdagi mimika va pardoz vositalarining noto'g'ri qo'llanilishidir. Ushbu dasturimizda ko'z atrofiga erta ajin tushishini oldini oluvchi va ajinlarni yo'q qiluvchi niqob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Demak, tinglang. Bitta tuxum oqini ko'pirtirib, bir osh qoshiqda suyuq asal va un bilan aralashtiring. Ko'zingiz atrofiga surib, 15 daqiqadan keyin iliq suvda yuvib tashlang. Ushbu niqob terini taranglashtirib, ajinlarni kamaytirish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun uni yuz va bo'yin sohasiga ham surishingiz mumkin. Ushbu niqobdan haftada 3-4 marotaba foydalansangiz bo'ladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting va siz uchun foydali maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.